Qurbon hayitga sanoqli kun qoldi. Shu kunlarda qilingan yaxshilikning savobi juda ulug'. Tayyor bo'ldingizmi, bolam? Qurbon hayit muborak. Ibrohim alayhissalom itoati bizga meros. Bu kun mehr, baraka va birlik kuni, bolam. Hayitda ota-onangiz va yaqinlaringiz qabrini ziyorat qiling. Bir fotiha ham ular uchun nur bo'ladi, bolam. Hayitda bir yetim bolani xursand qiling. Balki siz bergan kichik sovg'a uning eng baxtli kuni bo'lar, bolam. Qurbonlik go'shtidan muhtojlarni ham unutmang. Bergan qo'l olgan qo'ldan afzal, bolam. Hayit tabrik, duo, ziyorat va saxovat. Agar foydali bo'lsa, yaqinlaringizga yuboring. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin, bolam. Qurbon hayitga sanoqli kun qoldi. Shu kunlarda qilingan yaxshilikning savobi juda ulug'. Tayyor bo'ldingizmi, bolam? Qurbon hayit muborak. Ibrohim alayhissalom itoati bizga meros. Bu kun mehr, baraka va birlik kuni, bolam. Hayitda ota-onangiz va yaqinlaringiz qabrini ziyorat qiling. Bir fotiha ham ular uchun nur bo'ladi, bolam. Hayitda bir yetim bolani xursand qiling. Balki siz bergan kichik sovg'a uning eng baxtli kuni bo'lar, bolam. Qurbonlik go'shtidan muhtojlarni ham unutmang. Bergan qo'l olgan qo'ldan afzal, bolam. Hayit tabrik, duo, ziyorat va saxovat. Agar foydali bo'lsa, yaqinlaringizga yuboring. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin, bolam.